Yana bitta zo'r variantimiz kelamiz. Yunusobod 10-kvartaldan новостройка Kashtandan bir xonali uyimiz chiqyapti. Bir xona коробка uyimiz, плюс podvali. Hop, podyezdlarni ham ko'rsak bo'ladi. Mana podyezdlari. Bu yog'imizda xonadonimizda bo'ladi. Xonadonimizda коробка holatda. Bu yog'idan podvalga tushsanglar ham bo'ladi. Mana. O'zinglar xohlaganingcha bo'lib olsanglar ham bo'ladi. Ikkita oynasi bor, pastda ham. 45 kvadrat плюс pasti ham 45 kvadrat. Hozir man sizlarga pastini ko'rsataman. Hop, mana bu yog'imizda podval qismimiz bor. Podvalni ham ko'rsanglar bo'ladi. Ikkita oynasi bor. Bu yog'i ham 45 kvadrat. Pastdan ham вход i bor mana. Xohlasanglar, bu yog'ini yopib borib, bu yog'ini отдельно qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Hop, bu uyimizni narxini 67 ming deb so'rashyapti. Ya'ni sunnatiga ozgina o't beradigan joy bor. Bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborli uchun rahmat. Kimga yana shunaqa uylar kerak bo'lsa, ko'proq variantlarimizni Telegram kanalimizga tashlaymiz. Ko'plarini Instagramga qo'yishga ulgurmaymiz. Telegram kanalimizga ссылка orqali o'tsak bo'ladi. Ссылка profilimizda bor.